Men sizga yer yetolmayman. Nimaga? Siz meni to'g'ri tushuning. Men sizni to'g'ri tushundim. Yaxshi qoling, sog' qoling, uydagilarga salom. Yo bu qizlar borgan sari to'poy bo'lib ketyapti yoki bo'sha ketmani ko'zimga Leonardo Oktyabr bo'lib ko'rinyaptimi? Bugun hisobidan 831 ham hal bo'lmadi. 32 ga ketdik. Chota bu yerda nimadir gap bor. Uyga mashinasi o'zini bizneslari bor bolamanga suv chiqib qo'yadi deb вообще o'ylamagandim. Flashni oling opa. Yo'q, kerak emas flashning. Opa, hech bo'lmasa yordam qiling. Ma, flashning ham kerak emas, bor yo'qol. Ming bor uzr, sizga вообще tegolmayman. Menga to'g'ri kelmaydi, boshqa tilla sochsiz ham sizga tegolmayman. Ha, bitginangni olgir. Sani deb men hech narsani eshita olmadim, bilasan. Sani deb. Sizni Iskandar buildingdan ikkito'yingiz bormi? Ha? Bo'lib to'lashga oldingizmi? Yo, ularda bo'lib to'lash usuli ham bor ekan, lekin men naqd oldim. Bittasi yashashga, bittasi investitsiyaga. Dalshi. Menga shunday pullari ko'p biznesmen bola soch qo'yadi deb o'ylamagandim. Oyi, hozir bitta joydaman. Sal turib telefon qilaman, xo'pmi? Yo'q, sog' bo'ling, men sizga tega olmayman. Voy, ina, nimaga telefon qilasiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ana 3 ta qiz bor-ku, uchalasini ham ko'zi ko'r bo'ladi. Hali zo'r bo'lmaganda Shunday. Xullas, siz ham yoshingiz bir joyga borib qolgan, meniki ham. Bo'ladigan bo'lsa to'yda bosib yuboraylik. Davay, mana. Taqing o'zingni. Bittagina kichkinagina savolchada, u qizlar qaysi gapingizdan keyin ketib qolyapti? O'zi ketib qolyapti. 4 ta opa singlim bor desam. Qo'lingizni oching. Mana. Och qornim, tinch qulog'im. Amin, baxtli bo'ling. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bular ham bizlar bilan yuraladimi? Ha, bu meni eng yaqin dugonam. Baribir bu yerga hamma gapni borib aytar ekanman. Uch o'z quloq bilan eshitsin deb o'zini olib keldim. Men davlat ishida ishlayman, ertalab 8 ga turib ishga ketaman. Voy, mana bu yerda 7 da turaman. To'g'ri, lekin 7 da bir uyg'onib, yana dars uxlasa kerak-da. O'zi ertalab zavtrakka nimalar yeysiz? Endi siz pishirib bergan ovqatni yeymiz-da. Endi so'raganim, misol uchun dugonam xamirli ovqat yemaydi. O'shaning uchun har kun ertalab zavtrakka dietический zavtrak tayyorlab beraman. Shunda qovurilgan tuxum ham dietический ovqatga kiradimi? Ha, o'sha bishtek ham dietический zavtrakka kiradi-da. Endi men kenja farzandmanda to'ydan keyin onam bilan yashaymiz, onam barib so'ksalar, ursalar bir chidaysiz-da. Voy, menga juda ham yoqadi yosh kattalar bilan yashash. Ular xizmatni qilib duosini olish orzuyim bor meni. Ey, men qara. Kecha mahallani boshidagi kampirni urib boshini yoriding-ku. 02 qilib uchastkoga chaqiryapti. Hali borar ekanmiz degan. Qamoqqa urar ekansizlar. Mayli, yaxshi qolinglar, lekin bitta shirinlikka bormadik-da. Voy, mashhurlikni zo'r qilaman. To'ydan keyin sizga o'zim qilib beraman. Mayli, bo'pti. Ey, menga qara, ani o'tirib qolgan ammamga ham yer topib ber. Jinnimisan? Menga qatta yer topamanmi? Ey, sen bu yolg'on gapirishingda kamida ammam 20 yoshli biznesmen yerga berasan. Ha, yaxshi. Bu kuyov bola nima ish qiladilar? Endi buni qo'liga yetdagich avtomat. Davay, ot, snayperda. Eng muhimi, aroq ichmaydi, sigaret chokmaydi. Endi kechqurun sang'imaydilarmi? Abi yili kuchuk, lekin o'zi kechqurun kuchukdek sang'imaydi. Bolalar, lekin gap yo'q, kontr zo'r bo'ldi. Lekin soat ertalab 5 bo'lgan bilmay qolibmiz-da. Diskotekaga boramizmi? Davay, ketdik onasi. O'zi qizimiz bulaga yoqdimi? Onasi ham yo'qdi. Ey, senga qiz yo'qdimi? Dangal gapir, yo'qdi-ku, tan ol. Tan olaman, Botman. Ana. Adasi, kosmetikam qolmabdi deb bo'yangani. Ozgina pul bering, avvalay. Aka, uyga non qolmabdi. nonga pul bering. Pul yo'q-da, pulim bo'lsa berardim, pul yo'q hozir. Ketdik. Ma, sekin borib olib keldim. Adasi, Oho, iPhone'ni topib bering. bo'ldi, tamom. Aka, yangi oyoq kiyim olib bermaysizmi? Jirtilib ketdi-ku bu. Oyoq kiyim, shuning tikishga pul beraman, 5 mingga igna beradi. Bu paypola terlagani yo'q, yonida suv kiryapti. Charchab qolmadingizmi? Mana bularni qarang, eskirib ketibdi. Yangi chinni ishlab bering. Bo'ldi, men o'zim borib olib kelaman. Aka, kontragimga pul bering. Boray maktabimga. Aka, lekin rostdan kontrakt to'lamasak bo'lmaydi. Achsina qolishar ekan aka bo'lmasa. Menga yangi chinni olib bermaysizmi? 4 shun kontraktini to'lamasa bo'lmaydi, aytisizlar bo'ladi.
amanchi. Sen kallang joyida hamma narsani san aytganing bo'lib. Achishlikni qilaman deyapti. Kontragi haydalib ketadi o'qishdan. U nima qiladi bechora? Hadeb san aytganing bo'laveradimi? Men o'zim bilaman. Pul meniki, tushundingmi? Qanaqa chinni olay? Adasi yaxshisini oling. Sen nima qilyapsan bu yerga? Aka, o'qishdan achsina bo'lganimdan shu yerda ishlab yuribman. Endi o'qish bitirganlar 3 million oylik olibdi o'zi. Biznes tamom. Shu yaxshi. Dime si tú estás para mí, como yo estoy puesto para ti.